Xabaringiz bor, yurtimiz bo'ylab mustaqillikning 33 yiliga bag'ishlangan bir bo'lsak yagona xalqimiz, birlashsak vatanimiz shiori ostida ma'naviyat festivallari o'tkazib kelmoqda. Ma'naviyat festivallarining asosiy maqsadi o'zbek xalqining milliy qadriyatlari va ma'naviy merosini asrab-avaylash, keng ommalashtirish hamda rivojlantirishni davlat tomonidan qo'llab-quvvatlashdan iboratdir. Shu o'rinda ijtimoiy tarmoqlarda ma'naviyat o'zi nima? Ma'naviyat festivallari nega kerak deb yozilgan tanqidiy fikrlarga ham ko'zimiz tushadi. Ushbu fikrlarga Respublika Ma'naviyat va Ma'rifat markazi eksperti Jamila Shermuhammedova o'z munosabatini bildirdi. Bilasizmi, mana asrdan asrga agar eng rivojlangan mamlakatlar qudrati, taraqqiyoti, madaniyati, ma'rifati mudobir silka qilib ensiklopedik o'rgansangiz, taraqqiyot yuksak darajada. Lekin ma'naviy qashshoqlanish ketyapti. Paradoks. Fizikada bir qonun bor. Potensial kinematik harakat. Potensial harakat demak, mana shunda yuradi, kinematik bunday. Mana. Demak, o'sha fizikadagi qonun pastga tushdi. Yo, ximiyadagi qonun bor, bilasiz, organik, noorganik. Hozir organik moddalar juda kam, noorganik kimyoviy moddalar ko'payib ketdi. Oqibatda nima bo'ldi? O'lim ko'paydi, letalnost ko'paydi. Yoki bo'lmasam, o'sha bugungi o'sha falsafa va falsafadagi sabab va oqibat, mazmun va shakl. Oling Italiya imperiyasini. Italiya mana bu juda kuchli taraqqiyot edi, ammo qulab tushdi. Qulab tushdi. Nega? Ma'naviy qashshoqlik, ma'naviy buzuqlik, axloqiy buzuqlik normadan tashqariga chiqib ketdi. Oqibatda mamlakat nima bo'ldi? Qulab tushdi. Men buni o'tgan tarixda barcha mamlakatlar misolida aytishim mumkin, chunki faylasuf bo'lganim uchun grek falsafasi, Rim, Xitoy falsafasi, Hind falsafasi, Markaziy Osiyo falsafa tarixlarini o'qib o'rganganimiz uchun bizga 2 yillab maxsus kurslar, undan keyin o'zim o'rganganim uchun, chunki hamma targ'ibotchi bo'la olmaydi. Targ'ibotchi bo'lish uchun unda o'zida mantiqiy ishonch, yo'nalish, o'zi ma'naviyatlik kuchli, oilasi ma'naviyatlik kuchli, qalbida, yuragida, mehrida ma'naviyat izgisi bo'lishi kerak. Ma'naviyat o'zi nima? Qalb davosi bu. Qalbni davolaydi. Qalbning iloji bu. Shuning uchun men bekordan bekorga amaliy fanlar asosida tushuntirib bermadim. Yo, olaylik matematika. Men uchun matematika juda ham kuchli fan. Fanlarning otasi deb tan olaman. Maktabda a'lo o'qib, olimpiadalarga qatnashib, u paytda endi O'zbekiston SSR degan unvonimiz bilan ketganmiz. Biz qayerdan keldik? Qaysi mamlakatdan keldik? Yo'q, u SSR, demak, Rossiya bolalari kuchli edi. Bizdan borganlar endi kelib ketdik nomiga edi. Shuning uchun matematikada bir tushuncha bor. Limit nazariyasi. Limit. Bu juda o'zidan o'zi, lekin buni algoritm ya o'tdi keyin limit algoritm. Algoritmni Xorazmiy shunaqa tushuntirib berdiki, demak, istaysizmi, istamaysizmi, insonning ongida, aqlida, fikrida, qushida, uni tafakkuriga, ruhiga, o'sha qalbiga oziqa beradigan kuch bo'lishi shart. Shuning uchun ham butun matematiklarni olsangiz, she'rlar yozishadi Umar Xayyom. Qanaqa kuchli she'rlarni Rumiy, Beruniy, Xorazmiy, Termiziy. Bularni agar sanaydigan bo'lsam, ketma-ket, ketma-ket. Demak, bugun istaysizmi, istamaysizmi, targ'ibot zarur. Nega? Mana. Mana. Deylik, Qashqadaryo viloyat Chiroqchi tuman. Buxoro viloyat Olot, Turkmaniston bilan yaqin. Real voqelikni gapiraylik. Internet qaysi joylarda real ishlayapti, qayerdadir bormayapti. Demak, endi biz internetga tayanib kitobdan voz kechishimiz kerakmi? Kutubxonadan voz kechish kerakmi? Yo'q.
kitobxona targ'ibotning asosi bo'lishi kerak. Asosda adabiyot turibdi. Til, madaniyat, fan, texnologiya, bugungi texnologiya, bugungi sun'iy intellekt deymiz. Sun'iy intellekt. Shu uchun bugun ma'naviyat, ma'rifat targ'ibotchisi ham tabiiy intellekt. Mana kitobxona kitob. Uni aqlini chaqish kerak, o'qish kerak. Nega Rumiy ajabo shunday insonlar ko'rdim. Elbisayning kiyimi bor. Shunday kiyimlarni ko'rdim, ichida insoni yo'q. Juda kuchli yozilgan-a. Bobur. Dunyo kezdim, do'st topa olmadim. Qayerlargacha bordi. Demak, men do'stim Allohim ekan deb Toji Mahalni o'sha mumtoz bahonasida alhamdulillah musulmonman deb islom ma'rifatini targ'ib qilib buddistlarni ko'p xudolikka qarshi kurashib diplomat bo'lib targ'ib qildi, islomni targ'ib qildi. Bu narsani joni yo'q dedi, bunga sig'inma dedi. Buni sig'inma bunga dedi. Kelayotgan kuchga, ilohiyotga, Allohga oshiq bo'lgin dedi. Da, uchta narsani qilmagin dedi. Zino, o'g'irlik, odam o'ldirma dedi. Dem, targ'ib qilmasak bo'ladimi? Bugungi kunda yoshlarimiz o'rtasidagi har xil kinolarni, parni filmlarni, yengil-yelpi filmlarni ko'rib, yoki bo'lmasam kundoshlar, o'ynoshlar filmlarni ko'rib, demak, biz ham kundosh bo'lishimiz kerak, o'ynosh bo'lishimiz kerak deb biz targ'ibotdan voz kechish kerakmi? Yo'q. To'xtang. Ulug' Vatan urushi vaqtida qancha onalarimiz beva bo'lib qoldi. Lekin ma'rifatdan, ma'naviyatdan, odobdan, axloqdan, nomusdan, vijdondan, iymondan voz kechmadi. Bitta misol Zulfiya ayamiz 5ta farzandni o'zlari tarbiya qilib, hattoki bolalar Ulug' Vatan urushida jonini fido qilgandan keyin ham kelinlar qaynonadan voz kechmadi. Oxirigacha bilay. Demak, targ'ib qilishimiz kerakmi? Bu filmni o'qib, asarni o'qib, yo'q, jadidlar. Men o'sha Javlonni jonni qo'rqma degan asarini yaqinda film qilishdi. Shunda tarbiyaviy, poучительный, ya'ni tarbiyaviy. Demak, o'tgan 80 ga yaqin, 79, 80 ga yaqin jadidlar Germaniyaga, ya'ni Almaniyaga o'qishga ketishdi. Ular ichida ayollar ham bor edi. Bir ayolni ko'ksiga nima qo'yishdan oldin uni so'zini eshiting. Eh, Allohim. Men sutni o'rniga endi ko'kragimda qon. Qani meni millatim, qani meni ota-bobolarim, qani meni yurtim, qani meni vatanim. Buni targ'ib qilishimiz kerakmi? Yo'q, qilmasligimiz kerakmi? Shu uchun bugun targ'ibotchi birinchi navbatda o'zi o'qimishli, ma'rifati keng, so'zlari ravon, aniq, votti, vutti, mutti, tutti, lotti qo'shmasdan u lahcha. Men u lahchaga qarshi emasman. Lahchaning o'zini bir chiroyi bor. O'zaro qarindoshlar uchrashganda o'sha bo deylik, men Buxoro viloyat Qorako'l tumanining lahchasini ishlatsam, biz Turkmaniston bilan O'zbekistonda o'sha turkman so'zlari kirib kelgan Qorako'lga. Juda ko'p so'zlari turk so'zlariga o'xshab ketadi. Mana biz sufra deymiz. Sufra. Men shunga suframi? Suframni qo'yib qo'ygin deymiz. Lekin bo'lsa, voy, men tovushxonni ko'rdim deydi. Tavshan, tavshan, tavushqon degani. Ona turklarda ham tavshan deydi. Sufra deydi. İlk turk so'zlari bor juda ham ko'p. Turkman, turk so'zlari, Iron so'zlari, arab so'zlari birlashmasida bir boshqacha lahcha. Ey, sen qaq ketyapsan, menga qara, menga qara deish kerak. Menga qara. Men agar o'zimni lahcham ishlatsam, o'sha politologiya darsimi, xalqaro konstitutsiya darsimi, antropologiyami, gendrologiyami va xalqaro huquqmi, men adabiy badiy klassifikatsiyalashgan tilda, sof o'zbek tilida o'tirishim, dars berishimga to'g'ri keldi va ularni izohlab berishim. Shu uchun bu ham targ'ib. Shu uchun targ'ibot
o'zining ensiklopediyasiga ega, o'zining ma'nosiga targ'ibotchi auditoriyani bilish kerak. Bolalar bo'lsa, bolalar dunyo. Agar men sizga yubordim lavhalarni, biz kutubxonada yosh bolalar bilan o'tkazdik. 1-sinfdan to 7-sinfgacha bolalar. Hamma targ'ibotchilar bir-biriga qaradi. Demak, eng chiroyli auditoriya 3-chi avlodimiz, 3-chi sivilizatsiya. Demak, hozir bilan muloqot qilamiz. Savol bera boshladim. Kim bo'lasiz? Men hayratda qoldim. Milliy gvardiya bu. Nega endi milliy gvardiya? Vatanimni himoya qilaman dedi. Bir qizimiz kim bo'lasiz? IT 3-sinfda o'qiyapti. Endi u Paxtachi tumani, Pastirxon tumani, Oqdaryo tumani qayerda-yu? Toshkent shahar. Demak, bugun o'sha yangi sivilizatsiya, yangi targ'ibot sistemasi shunday hamma joyga borishni ishlayaptiki, muhtaram prezidentimiz. Demak, yetib bormagan joylarga biz yetib borib, tet nat tet. Demak, kim bo'lasan deganda Jamila, onamga o'xshagan bo'laman, faylasuf bo'laman. Yo xonanda ovozi kuchli bo'lsa, maqomchi bo'lsa, men maqomchi bo'laman, yo men aytishnik bo'laman degan dunyoqarashdagi o'ziga xos bo'lgan elementlari shakllana boshlaydi. Shuning uchun ham bu ma'naviyat festivalining ratsional mag'zi bu yil bo'lgani yo'q, bu 5-chi yil biz davom ettiramiz. Bu noto'g'ri, bu yil emas, har yili mustaqillik oldidan olib boradigan ma'rifat, targ'ibot ishlari va loyihalarga bo'lingan baxtli oila, yosh zukko yoshlar, sport bilan bog'langan, IT programma bilan bog'langan, kitobxonlar bilan bog'langan, armiya sport bilan bog'langan, u yerda 30 ga yaqin loyiha, bu loyihalarda qatnashchilarni ko'rsangiz hayratda qolasiz. Sport, futbol musobaqasini o'tkazib keldik har borgan tumanimizda. O'sha yil o'y ko'rsangiz, men ham stadionga kiraman, nega meni ro'yxatga qo'yishmadi? Yo sport shaxmat o'yini, men ham juda yaxshi o'ynayapman-ku, yo futbolga, voleybolga. Demak, bularning yangi zamon dunyoqarashiga moslashish uchun va shu yer vatan uniki ekanligi, u Surxondaryo bo'ladimi, Qashqadaryo bo'ladimi, Buxoro bo'ladimi, shu regionni ilm ma'rifat bilan, ta'lim bilan, odob axloq bilan va qiyoslash bilan. Ular bizgacha, demak, har xil filmlarni ko'rdi. Biz ularga izohlab beryapmiz. Mana biz vatan haqida film ko'rsatdik. Siz zalni ko'rishingiz kerak. Yangi O'zbekistonning muvaffaqiyatlari haqida qisqa. Siz uni ko'rishingiz kerak edi. Men zalga maxsus orqaga qaradim. Qani esnayaptimi? Ana shunday qarab turishibdi. Demak, muhtoj kinoga, kitobga, ta'limga va falsafiy tafakkurga. Shuning uchun bugun targ'ibot haqiqatda ham renessansning munosabatlariga labbay deb javob beradigan bo'ldi va birinchi boshlaganimiz esimga tushib ketdi 5 yil oldin. Kechirasiz, muhtaram prezidentimiz juda pragmatlar, o'rganib bizgidagi bo'layotgan voqelikka qarab, xalqning kayfiyatiga qarab, demak, hokimiyat xalqqa xizmat qilgan bo'lsa, xalq endi hokimiyat xalqqa xizmat qiladi. Ana shu tendensiyaning elementi ma'naviyat festivalida. O'zbekistonda O'zbekiston xalq artisti ko'rganmi deysiz? Borib oddiy o'yga borib, kasalni ko'rib, bitta qana ovoz bering yoki falsafa fanlari doktorini borib ko'rdingiz agar filmda. Sizlar keldinglarmi? Nahotki sizni qo'lingizni ushlayapmiz. Demak, ular stimul bo'lyapti. Qaysi kitobingiz? O'sha yangi chiqqan kitoblarimni berib, ko'z yosh qilib olyaptiki, avtorning o'zi o'yimga kelib, qo'limga topshiryapti. Demak, mana shu muhtaram prezidentimizni yangi O'zbekiston strategiyasidagi xalqchillik, xalqni o'rtasiga kirib borish, xalqni chiqqan qonun qoidalarini xalqchil tushuntirish. Nima uchun Amerika 240 yildan oldin mustaqillikka ega-yu, baribir rasaviy diskriminatsiya bor-ku degan tushunchalarni biz izohlab beryapmiz va uni kitobda olib o'qib, yana o'ziga ishonch hosil qilyapti. Shuning uchun bugun
targ'ibot. U men shaxmatni juda yaxshi ko'raman-da. Shaxmatda sherz bor, qirol bor. Qirolning ikki tomonida ot bor. Qarang, hammasi bitmanda yuradi. Mana bu yoqqa, bu yoqqa. Lekin ot G safda yuradi. Ot juda aqlli. Kerak bo'lsa 3 ta xotda shaxmat qilish mumkin. Mana shu ma'naviyat festivali shaxmat qilib kelyapmiz. Ba'zi bizga ma'naviyat nima kerak? Ma'naviyatni o'zi nima deganlarga ma'naviyat bu o'zbek xalqining merosi, ma'rifati, fani, adabiyoti. Shu bungacha erishgan katta yutuq va 130 yil vakuumda qolishi aynan ana shu qo'shtirnoqdagi ma'naviyatchilar bizga nima kerak? Orqasidan gapirib, o'zini xalqining orqasidan gapirib, boshqa xalqni urf-odatini o'rganib, tilini o'rganib, men til o'rganishga qarshi emasman. Til o'rgansin. Lekin mukammal o'z ona tiliga hurmat, ehtirom bilan qarasinki, ona uni qora qondan oq sut bilan beryapti. Uni bilish kerak har bir farzand. Demak, shu bilgandan keyin o'zini ona tilida mama, papa, idi, tuda, sidda kechirasiz. Men qo'shilmayman. Men o'sha aspiranturada Moskva davlat universitetiga komandirovka bo'ldik. Kutubxona yo'q edi. Mana hozir biz jannat joyda o'tiribmiz. Bir orzu qilgan bu yerda pastda bir kichkina kutubxona edi. Kitob chiqardi, falsafani o'rniga fizika chiqardi. Fizika o'rniga umuman kitob chiqmadi, changib ketgan. Shunda ham biz ko'zimizga surib shamshirda navbatda turib, yomg'ir qomlar qonlarda o'tirib kutubxonada. Shuning uchun bugun bekor muhtaram prezidentimiz qarang, mana xayolimda shu 100 yillik, 100 yillik, 200 yillik pragmatizmni ko'rayaptilar-da. Birinchi kitob xonlikka urg'u berdilar. Butun dunyo lol qolyapti. Mashina. Mana bu yil kichkina mashinadan katta mashinaga o'tildi. Boshqa yana bu yil bundan ham katta mashinaga o'tiladi. Nimaga ajabo? Ingliz tilida war interesting, ya'ni juda ham qiziqtirish kerak degan. Qiziqtirish, qiziqtirish va musobaqa ketdi, bilasiz. 3-sinf bolasi ham 5-ta, 6-ta, 10-ta, 20-ta kitobni o'qiydigan bo'ldi. 5-sinfda ham, 10-sinfda ham shu bilan bir qatorda oila ham kitob o'qiydigan bo'ldi. Otasi, onasi, qaynisingisi, qaynakasi, mahallasi chiqib, mana bu o'tgan kunlarni o'qidim. Qarang, bitta so'zlari bor ekan. E'tibor berdingmi? Sochiqdi qo'llarga har bir mehmonga. Demak, gigiyena masalasi ko'tarilgan ekanda. Mehrobdan chayon. Nimaga chayon deb qo'yibdilar? 17-18 betda o'zimizdan chiqqan chayonlardan ehtiyot bo'lgin. 36-38 yillarda o'zimizni chayonlar chaqib, buning devorining orasida kitobi bor. Buning pastida oltini bor. Buni pastida tegirmoni bor. Tegirmon pastida yana kitoblar bor. Uni mana otamda ham bo'lgan. Shuning uchun targ'ibotchi qalbida vatan yonib turishi kerak. Millat g'ururi, qadriyati, millati azobi, uqubati, xo'rlanishi, xo'rlanganligi, uni mana shu yerda kelib otilganligi, tiriklayin ko'milganligini biz targ'ib qilib o'zimiz o'qib farzandlarimizga 3-chi avlodga yetkazishimiz bu targ'ib. Targ'ib qilmasak bo'lmaydi. Hamma oilada yetarli kitoblar balkim yo'qdir. Balkim hamma oilalarda teng imkoniyatlar yo'qdir. Buni tan olishimiz kerak. Teng imkoniyatlar va imtiyozlar degan tushuncha bor iqtisodda. Talab va taklif degan tushuncha bor iqtisodiyotda. Mana bizga shunaqa zo'r Razayev tom bilamiz politekonomiyani, kapitalni 3 tomligini bizga o'tganki, mana hozir mana nega kapitalni olib tashlashdi ajabo? O'qitish kerak. Kapital nimaligini, pul, tovar, pul nima ekanligini. Shuning uchun bugun ma'naviy qashshoqlikning ildizini chirganligini ba'zi bir ma'naviyat kimga kerak? Mana ma'naviyat festivali kimga kerak deganlarga shularga bir shu Telegram orqali aytmoqchiman.
bir kun borib 60-50 gradusda Nukusda, Buxoroda, Qorako'l tumanida, Qashqadaryo Chiroqchi tumanida, Surxondaryo Denov tumaniga 150-300 kilometr ertalab ketib, kechqurun kelib 1-2 soat assalomu alaykum, rahmatullohi barakotuh deb javob berar edim. Shuning uchun bularga aytmoqchiman, chiranmag'oz hunaring oz. O'zbek xalqining ma'rifatini tarqib qilish, Surxondaryoning laparlari, Andijonning she'riyati, Farg'onaning adabiyoti, Buxoroning fani, Al-Buxoroning hadislari, Xorazmining matematikasini yo Termiziyning aynan ham tabib, ham olim, ham izlanuvchi, ham tadqiqotchi ekanligini o'qib o'rganib, uni tushuntira berish va bugun Farobiy necha yillar o'rganilmadi. Men endi uni sirini bildim. Haqiqiy geodeziyaning otasi Farobiy ekan. Farma madaniyatini o'simliklarning turlari bilan Farobiy ekan. Uni bizga 300 dan ortiq adabiyotidan atigi 100 tasi kelgan. 100 tasi ham umumiylar kelgan. Emma asosan matematika, fizika, geografiya, geologiya bilan bog'langan bizga chet endi yetib keldi. Mustaqillikdan keyin hali endi tarjima qilinyapti. Hali ko'p bu targ'ibot, bu ma'naviyat. Shuning uchun bugun targ'ibot kerak va beixtiyor biz ko'rgan, o'sha bilgan va azobimizni yoshlarga mana o'tirishibdi, havas qilib qaradim, hozir kirib bitdim. Qanaqa baxtli bo'lar deyman. Kitobni shunday olyapti, o'qiyapti, joyiga qo'yyapti. Yoki bo'lsam, unga kitob kerak 5-6ta, 10 daqiqadan keyin kitob chiqyapti internet orqali. Xohlasa varaqlab o'qiyapti, xohlasa internet. Demak, yangi sivilizatsiyaning birinchi bosqichini yangi O'zbekiston o'sha 100 ta programmadan 30 tasini bajaribdi ekanda, shuni biz hozir targ'ibot qilyapmiz.